Mashalloh, do'stlar, payg'ambarimiz ravzalaridaman. Qaranglar, hozir uylaridan. Hozir bu yerda, do'stlar, to'g'risi jannat bog'i deyar ekan. Hozir to'g'risi hayajondaman. Bu yerda namoz o'qish hammaga ham nasib qilmas ekan. Mana eng katta imom. Mana, do'stlar, aktiv uchun, u bu uchun deganlar, mana hamma uchun video olyapti mana. Aytinglarchi. Mayli, video olsalaringdan video olib bo'lsa ham kelinglar shu yerga, nasib qilsin. Hammani nomiga salom aytyapman, do'stlar. Kel endi Jabroil, arshni supurgin, bunga mehmon bo'lganing Rasululloh keladur. Mazavol basar ko'zlik, shamsa zuho yuzlik, barchadan shirin so'zlik Rasululloh keladur.